Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, u kishining ayollari ichida ikkita guruh bo'lar edi. Ana endi qiziqarli voqealarga kelyapmiz. Ayollari ichida, hali ko'p ayollari bo'ladi, ikki guruhga bo'linib olganlar. Birtalari Oisha radhiyallohu anha boshchiligida, ikkinchi guruh Zaynab radhiyallohu anha boshchiligida. Qolgan ayollari shu ularning, ya'ni ular amir, qolgan ayollari ular tagida. Nima ish qilsa shu ikkovlari guruh bo'lib doim bir voqealar bo'lib kelgan. Endi shular ichida eng mashhur va qiziqarli voqea Asal voqeasi. Eshitganmisizlar? Asal voqeasi. Bu Imom Buxoriyda va Muslimda kelgan mashhur voqea rivoyat. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam asalni va shirinliklarni yaxshi ko'rar edilar. U zot ayollari bilan suhbatlashib, ulardan xabar olib, ko'ngillarini ko'tarish uchun kunning ma'lum vaqtini tayin qilib olgan edilar. Har birlariga masalan faloncha kun, faloncha vaqtda kelamiz. Ko'pincha asr vaqtidan so'ng bo'lgan. Ularning huzurlariga kirib, gaplashib, ularni erkalab, xushnud qilar edilar. Ushbu hadisdan ko'p manfaatlar olsak bo'ladi. Ayollar bilan bo'lgan bo'ladigan muloqotlar, asal, hozir masalan boshqa nimalar bor-u, shunday tatbiq qilishimiz kerak inshaalloh. Buni odatda asr namozidan qaytishda qilardilar. Bir ikki gal ayollaridan birining huzurida ko'proq qolib ketdilar. Endi bir ayoldan boshqa ayolga borish uchun ba'zi paytda bo'ladi, endi insonchilik, ayollar u bu chirinlik tayyorlaganlar qolib ketganlar, ko'p qolib ketganlar. Oisha radhiyallohu anha ayollar ichida endi rashkliklari, yoshlari o'sha kishi edilar. Ayollarcha rashk qilib buning sababini aniqlaydi. Bilsalar Zaynab radhiyallohu anha ning uylarida ko'p qolib ketganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Tagini surishtirsalar shunaqa razvedchiklar bor-u. Shunda keyingi safarlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'sha ayolning oldida ko'p qolib ketmasligi uchun bir xila o'ylab topadilar. Xila qilamiz dedilar, bo'yniga guruhlari bilan kelishib olamiz. O'sha Zaynabniga qolib ketmasin. Endi ayollarda bo'ladi-yu bu rashk bo'ladi. Hatto Nabiy sallallohu alayhi vasallamning ayollari ichida bo'lgan. Qarang. Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zlarida noxush hid bo'lishini sira xushlamas edilar. Esingizdami? Biron xush badbo'y hid kelsa, agar doim misvok bilan atirlarni sepib, doim bir chiroyli bo'lib yurganlar, uning sabablari ham bor. Jibril alayhisalom doim kelardilar u. Farishtalarga xushbo'y, ya'ni badxush bo'lsa kelishmasdi. It bo'lsa kelishmasdi. U kishi uchun farz edi shu narsa. Va tabiatan sevardilar. Doimo buning oldini olib yurardilar. Buni yaxshi bilgan Oisha radhiyallohu anha u zotdan noxush hid kelayotganini va buning sababi o'sha asaldan ichganlari ekanini u zotga sindirmoqchi bo'ladi va buning uddasidan ham chiqadi. Buning uchun kundoshlariga endi kelishib olyaptilar. Aytayaptilarki, agar u zot sizga yaqin kelsalar, shunday kelganlarida urfut degan bir narsa bo'lgan, o'shaning shirasidan yedingizmi deb so'raysizlar degan. Mandan so'rasalar ham, mandan kelsalar ham shunday deyman. Urfuddan ichdingizmi deyman. Deymiz deb kelishib olganlar barcha ayollar bilan. Urfud endi uncha baland bo'lmagan tikanli buta simon daraxt, uning shirasi badbo'y bo'ladi. Asalari undan yeb qo'ysa, o'sha yoqimsiz hid asalga ham urib qoladi. O'sha asal yoqimsiz bo'ladi hid deyaptilar. Nima uchun hid asal undan aytdimadimmi menimcha? Zaynab radhiyallohu anhaning uylaridan o'tirib kech qolib kelganlaridan so'ng Oisha radhiyallohu anha so'radilar. Qayerda edingiz? A Zaynabniki dedim. Nima edingiz? Asal yedim dedilar. Asal yedim dedilar-da o'sha yerda. Mana shuni aytmoqman. Ha, ikkinchi marta shunaqa bo'lsa bu kishi plan qilyaptilar. Demak, shunday qilamiz. Oisha radhiyallohu anha aytadilarki, agar bo'ynagi ayol oldiga kelsa, urfud yedingizmi deb so'raysan. Aniqki uzot senga yo'q dedilar. Sen uzotga sizdan kelayotgan mana bu hid nima deysan? Uzot senga asal ichgandim dedilar. Shunda sen uzotga asalarisi urfud yegan ekanda deysan. Men ham shunday deyman. Sen ham shunday degin deb Safiya boshqa narsalarga aytgan ekanlar. Kundoshlar kelishuvga ko'ra ish qilishadi. Shunda u zot payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelganlarida Oisha radhiyallohu anha boshlanadi. Har bir endi hujraga kirganlarida shunday gap. Urfud yedingizmi? Yo'q.
bu yomon hid kelyapti sizdan deganda hayratda qolganlar. Ikkinchi uyga borsa ham shunaqa urfu dedingiz, yo'q, yomon hid kelyapti sizdan. Hamma ayollar kelganda odam shunaqa, psixologiyasi shunaqa, agar hamma sizni shu bu yuzingiz qoramı, nima bildingizmi, semiz ketdingizmi desa agar shunaqa bo'lmanmi degan xayol keladi sizga. Yo ozg'in bo'lib ketdingizmi desa agar. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'radilarki, hamma ayollar shunaqa deyapti, yomon hid kelyapti. Shunda aytadilarki, endi o'sha asaldan qaytib ichmayman, ont ichaman dedilar. Asal halol. Lekin shu hid bo'lgani uchun ont ichib, qasam ichib ichmayman bo'ldi dedilar. Shu bilan birga bu gapni sir tutishni tayinladilar. Endi o'sha bitta ayollariga, qaysidir ayollariga kelib qolganda shu narsani sir tut, bo'ldi, hech kimga aytma. O'sha asal, boshqa hid narsa hech kimga aytma dedilar. Ammo onalarimiz o'zaro suhbatda bu sirni fosh qilib qo'yishadi. Ha? Gullashadi. Botanik ayollar haqida gapirgan edik-ku. Ayollar shu gulni yaxshi ko'rgani bilan gullashni ham yaxshi ko'radi ba'zilar. Hatto shu ummuhatul mu'mininlar ichida bo'lgan ekan, gullab qo'yishgan. Ayollar ichida endi u guruhga ham borgan bu. Zainab radhiyallohu anhaning guruhlariga ham yetib borgan. Asa ha, ular demak bunaqa qilyapti, bunaqa qilyapti degan gap yuribdi ayollar ichida. Onalarimizga tanbih o'laroq bir sura Tahrim surasi nozil qilinadi. Ana endi bu ishga Alloh taolo aralashyapti. Bo'yniga guruhlar har xil qildilar u payg'ambarni nima qildilar endi? Shu qanaqadir o'zlari halol qilgan narsani harom qilishgacha bordilar. Shuning uchun Alloh taolo aralashyapti. Isloh qilish uchun masalani. Suraning avvali Nabiy sallallohu alayhi vasallamga xitob bilan boshlanadi. U zot ayollarining rizoligini o'ylab, halol bo'lgan narsani o'zlariga harom qilib olgan edilar. Dastlabki oyatlar shu ish to'g'ri bo'lmaganini uqtiradi. Keyingi oyatlarda oilaviy sirni ochish tanqid qilinadi. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ayollari o'rtasida bo'lib o'tgan kelishuv ularning bir-birlariga rashk qilib Allohning rasulini tashvishga solishlari nodurus ekani bevosita onalarimizga xitob shaklida o'qtiriladi. Sura so'ngida esa mu'min er qoshidagi kofir xotin va kofir er huzuridagi mu'min ayol misollari keltiriladi. Buni inshaalloh uyga borib o'qiysizlar. Tahrim surasi 1-chi oyatlari Alloh taolo aytayaptiki, ya ayyuhan nabiy. Ya ayyuhan nabiy lima tuharrimu ma ahallallohu lak tabtaghi mardata azwajik wallohu ghafurur rahim. Qad faradallohu lakum tahillata aymanikum wallohu mawlakum. Ey Nabiy, nima uchun zavjalaring roziligini istab, Alloh senga halol qilgan narsani, ya'ni asalni harom qilib olasan. Alloh kechiruvchi, rahmlidir. Ba tahqiq, Alloh sizlar uchun qasamlaringizni bo'shatishni shariatga kiritdi. Alloh sizning hojangizdir va u bilguvchi va hikmatlidir, deb oyatni davomlari ham bor, inshaalloh o'qiysizlar. Xullas ana shu Zaynab radhiyallohu anha bilan Oisha radhiyallohu anhaning bo'lgan voqealari biroz to'xtalib o'tdik shunga. Umri